Akala opala, Toshkent avtobusimiz Moskvadan Toshkentga qarab Xudo xolasa yo'l oladi aka. Mana Toshkent avtobuslari. Mana xalqimiz hammasi hozir yukini yuklab, nasib bo'lsa yo'lga chiqadi akalar. Mana bugun 12 noyabr, 11 oy 22 yil. Mana avtobusga hammasi yukini yuklab, nasib bo'lsa hozir yo'lga chiqadi. Bilet olishga adashmaylar. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz bizler özümüz aytamız adres orqali kelib özleriniz bilet sotib olasılar. Mana vatandaşlarımız uy uyiga ketyapti Xudo xohlasa. Mana bugün 12 noyabr. Mana odamlarımız nasib bo'lsa hammasi hozir uy uyiga qarab yo'l oladi. Sog' bo'linglar, eson omon bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.